Sekinroq o'tirsangiz. Yoshligimda o'rganib qolibmanda, qattiq o'tiraman. Bularni jo'lla qo'yayin. Bo'ldi? Akachi. Muncha chiroylisan. Sochingga nima bo'ldi? Shamollik bo'lyaptimi? Turib ketibdi-yu. Bo'ydoqmanda. Ha, yaxshi, boshqa joydan ko'ra choch turgan yaxshi-da. Ha, yaxshi bola. Yosh bo'lganimda sanga tiyib olardim. Ha, mayli. Liliputlarga o'xshar ekan, tavba qilib. Voy, Qirg'izistonni qara. Voy, tavba qilib, voy, tavba. Issiqko'lni qara. Oh, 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 oh. Mana bu vonlarni qara, to'lqinni qara bunaqasiga. Voy, Qirg'iziston yo'lini aytmasdan qo'y, voy. O'zbekistonni yo'lida ketsang uyqung keladi, voy. Qirg'izistonni yo'lida ketsang bunaqasiga olib, bunaqasiga olib. Tavba qilib, bir tomondan yo'li yaxshi ekan, Oldin o'tira olmasdim. Og'rirdi-da. Hozir Xudoga shukr bir hafta bo'ldi kelganimga o'tiryapman normal. Foydasi tegar ekan. Biram chiroyli joylar. Qara. Manzarani qara, oh. Astag'firullah. Voy, tavba qilib. Voy, singlim, sal nariroq o'tiring. Nima oldi? Tavba. Sal nariroq o'tiring, voy. Ey. Tavba. Qayoqdan kelding? Voy, men Andijondan keldim, opa. Qayoqdan? Andijondan. Voy, singlimmisiz, opamsiz, nima bola? Opa deysizmi? He. Qanchaga chiqding? Voy, voy singlim, men 78 ga chiqdim, ye. 88 deganga tiling keladimi? 88. Men o'shaga chiqdim. Voy opa, a bu 88 yoshingizda shunaqa kiyinib yursangiz, yoshligingizda yalang'och yurgan ekansiz-da. Bizim zamanda shundaylar bo'ldi. Ko'rib qolganmiz shunaqa kiyinib. Ha, siz zamoningiz o'zgarmabdi opa. Voy, bunday qilingchi. Voy, Ne oldu? voy, bir, ikkita, uchta. Voy opa. Biz figurani yaxshi qaramaganmiz. Voy opa, nima qilsangiz, ayol kishida bitta liniya bo'ladi, sizda uchta liniya yo'q. Ey, figurani yaxshi qaramagan bo'lmayman. Voy opa. Ya, bismillah. Voy, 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 voy. Voy, ne? Voy opa. Ne, ne? Voy tavba, voy opa. Ne oldu? Bunaqa emasda, voy. Voy, yoping uyat bo'ladi, oqsoqollar turibdi, voy tavba qilma. Ya javolat voy ne? Opa, nima ish qilasiz? Men o'nda ishlayman. Amon? Oy, obon, obon, obon. Obondami? Ha? Nima ish qilasiz, opa? Obon bilmaysizmi? Voy, bilmayman. Voy. Отряд бабы, особый назначение deydi. Terroristmisiz? Ay, o'shadan beriroq. Voy, nima ish qilasiz, opa? Menda bunday. Kim nachar ishlaganlarni ishdan olaman. Ha? Desatar tekshiraman. Ha? Tomog'i nachar bo'lsa haydayman ishdan. Ha? O'shanda ishni ishlayman. Voy opa. Bu erta bilan tomog'i yoqdimi sana? Voy, mazza qilibman, voy, biram shirin ekan, voy, guruchlarni qarang, oshni bunaqasiga olib mazza qilib yedim, opa, voy, rahmat. Bu obedga bormaysizmi? Yo, endi boramiz-da, opa. Hozir obedga boramiz. Agarda tomog'i yoqmay qolgan bo'lsa-chi? Voy, voy, o'tiring, opa, siz turmasdan qo'y, opa, o'tiravering. Rahmat, opa. Tomog'i yoqmay qolsa-chi? Ha? Shunday qarmab turib, mol shapaloq bilan ikki choy ishdan olaman. Tushundingmi? Ha, bizda o'shanday. Voy, qo'ychi, opa. Nima qilasiz? Tavba qildim, mazza qildim, mazza qildik, ovqat deyapti, voy. Siz soch o'zingiznikimi? Ey, tavba qildim. Men parik debman, opa. Kelayga oldi o'tasizmi? Ha, xudoga shukur, o'zimni chashma. Bizda shunday. Opa, Ha? bir narsa aytaymi? Aytaver. Yaqinda yomon xuni ekansiz. Bu mening hozir qarib qolgandagimni ko'rdimda, yoshimdagini ko'rganimda chalqancha tushib kirishdan ketib qolmagan. Ha, hozir ham malla ko'rib krishasi ketib qolyapti, opa.